özgərər. Talib yozgi ta'tilga chiqqanidan keyin mo'ljaladagi dastlabki ishni amalga oshirdi. Xotin bola-chaqasi bilan qishlog'iga borib keldi. Ko'pga emas, 3 kunga borib keldi qishlog'iga. Yoshi ulg'ayib borgani sari qishlog'i, tug'ilib o'sgan joyi yanada qadrli, yanada ardoqli maskanga aylanib borishi rost. Ota uyi, bolaligi o'tgan joylarni, bolalik do'stlarini ko'rdi. O'zi o'ylaganidek, bir yilga yetadigan qilib kuch-quvvat zaxirasini jamg'arib qaytdi. Kelishlari bilan oilaning kichkintoyi onasi bilan yozgi bolalar oromgohiga ketdi. O'rtanchasi bu yil abituriyent. O'qishdan, kitobdan ortmaydi. Hozir uning har bir soati hisobda. Kattasi xorijda o'qiydi. U ham hali zamon qaytib qoladi ta'tilga. Talib xotini va kenjasini bolalarning yozgi oromgohiga olib ketuvchi avtobusga chiqarib, ularni kuzatib qaytayotib, endigina mashinasining eshigini ochgan mahalda telefoni jiringlab qoldi. Qarasa, xizmatdosh qadirdona, tog'dagi qishloqda yashovchi do'sti olim ekan. Tezda javob berishga tutundi. Quyuqqina so'rashib olishdi do'stlar. Boyadan beri jiringlatib turibman-ku, telefoningni olmaysan-a? Dedi olim o'pkalangandek bo'lib. Buncha vahima qilasan? Ha bo'lsa 2-3 marta jiringlagandir. 4 marta gudok ketdi, bilib turibman-ku. Ha, shunday bo'ldimi? Dedi o'smoqchilab tolib. Men bu yoqda hammasini eslab, bilib turibman. Bir paytlar aytgansan, men hisobga olib qo'yganman. Hali senga bir narsalar deganga o'xshayman-a? Deb yana o'zini bilmaganga olib gapirdi tolib. Albatta. Qachon ta'tilga chiqishingni aytgansan bir mahalla. Ha, men shartda hisobga olib qo'yganman, esingdami? Ha, esimda, esimda. Yo'q, esingda emas. Esingda bo'lsa, harakatingni qilarding. Dedi o'pkalangan ohangda olim. Nimani esimdan chiqardim? Nimani harakatini qilasan? Ta'tilga chiqsam, senikiga boraman degansan. Haligacha daraging yo'q. Shuning uchun bir xabarlashaychi deb turgan joyim. Ha, bo'ldi, jo'ra, o'sha gap-gap, boraman deganman-ku. Seni kelishingni aytib, xizmatdosh boshqa jo'ralarga ham daragini yetkazganman. Ular ham yig'iladigan kunimizni aytsang bo'ldi deb turibdi. A shunday bo'ldimi hali? Shunday bo'ldi, jo'ra. Keladigan kuningni zudlik bilan aytasan. Men xuddi shunday zudlik bilan haligi ikkita jo'ramizga aytaman. Keyin kimlar edi ular? Kimlarni aytyapsan o'zi? Kim bo'lardi? Xudoyberdi bilan Mama Sharifni aytaman-da. Hali shaharga bozorga tushganimda Xudoyberdini ko'rdim. Sendan gapiruvdim. Mama Sharifning ham telefonini shundan oldim. Odamlarga hayronman. Telefon raqamini ermakka almashtiradi. Menda bor edi-da raqam o'zgarib ketibdi. Mana, meni bilasan, tug'ilganimdan beri shu raqam, shu raqam. Dedi olim mamnuniyat bilan. Alo. Talib telefonini boshqa qo'liga olib gapirdi. Ha, alo, alo, gapiraver, eshityapman. Javob qochasan-a, tug'ilganimdan beri emish. Yarim asr bo'pti-da telefon raqamingni olganingga ham, ha? Ha, endi indamay qo'yaver, Alloh bo'lmasa gap bo'lmaydi. Xullas Talib tog'da yashovchi do'sti olimning gaplariga dabdurust e'tiroz bildira olmay qoldi. Aslida uning qishloqdan tezda qaytishiga sabab bor edi. Uyida tinch xotirjamlikda ta'til vaqtida qilaman deb mo'ljal qilib qo'ygan anchagina ishlari bor. Hali ularga ham ulgurish kerak. Shularning barini birma-bir gapirib o'tirish noqulay albatta. Qolaversa, olimning bola-chaqangni ham mashiningga chiqarganda kelaver deganidan keyin toqqa borishni birozgina ortga surishga bahona topilgandek bo'lib, gapini davom ettirdi Talib. Olim oilasidagi kimlar oromgohga ketgani, kim abituriyent bo'lib, har bir soati hisobda ekanini va hokazolarni aytdi. Ha, shunaqa degan yangi ham birga ketganmi? Dedi olim bir yo'talib olib. Yanga dema, kelining. Ha, bo'pti-da, yo unday, yo bunday, dedi olim. Kelining ishxonasidan oromgohga tarbiyachi bo'lib ketgan.
Ya birato'la o'zimizni kichkinamizni ham ola ketganda. Tushundim, tushundim. Avvaldan bir narsani juda tez tushunasan-ku, ha? Piching qilyapsan shekilli. Yo, kinoyami? Ayo, yo'q. Kinoya emas. Rostdan ham tez tushunasan-ku hammasini. Jiddiy gapirdi Tolib. Olim esa uning gapini hazilga burdi va "Bilasan-ku, tirishqoqman-da," dedi. Juda ham tirishqoqsan," dedi Tolib xursinib qo'yib. "Bildim, ko'p gapiryapman. Xullas, men bozorda Xudoyberdiga aytib qo'yganman, kelmasang bo'lmaydi. Xotin bola-chaqang bilan keyin kelarsan. E, uyog'i birga bo'lar." Shunaqa degan. Bozorda ko'rib qoldim, unga aytdim. Keyin Mama Sharifni ham telefonini olganman, uni ham zudlik bilan chaqiraman. Uchib keladi u ham, tayinlab qo'yganman. Unga ham aytasanmi hali? Nima deb o'yloading? Aytaman albatta. Shartda chaqiraman, yo'lga tushasan deganman. U nima dedi? Nima ham derdi? Yuragi nechta uni, menga yo'q deydimi? Hay, endi baribir shunday ham sharoit deyman-da. Nega qara jo'ra? Hazildan tashqari gapni ham aytay senga. Ha, ayt, aytchi. Yilda bir yoki necha yilda bir yig'ilsak o'zi. Ke bir hangoma qilib o'tiraylik. Didor shirin deydi-ku, shuni bilmaysanmi? Xullas, olim qo'ymadi. Anig'ini ayt deb turib oldi. Boshqa so'ramayman. Telefon qilib o'tirmayman. Hozir belgilaganimiz hisob bo'ladi. Qachon kelishingni hozir aytasan dedi, oyoq tiragandek bo'lib. Boshqa iloj qolmadi. Shusiz ham ta'tilda bo'lsa, mo'ljaldagi ishlarni ham birato'la toqqa borib kelgandan keyin deb o'yladi-yu. Ertaga peshingacha 1-2 qiladigan ishlarim bor. Kechga yaqin qishlog'inga kirib borsam kerak dedi Tolib. Olimning ko'ngli joyiga tushdi. Boshqa do'stlarga ham telefon qilib aytib qo'yishini qayta-qayta ta'kidlab, kutishini aytib qoldi. Ertasi kuni esa hayot ekan. Inson belgilab qo'yganiga ne ajabki, hayotning o'zi yanada to'g'riroq bo'luvchi o'zgartirishlarni kiritishi hech gap emas. Tolibning qadrdon hamkasblaridan birining uyida ta'ziya bo'lib qoldi. Maytni asrga chiqaradigan bo'lishganidan so'ng, tabiiyki Tolibning tog'dagi qishloqqa qarab yo'lga chiqishi ortga suriladigan bo'ldi. Sal chetroqqa o'tib, bu haqda olimga xabar berib qo'yishni o'yladi u. Olimning telefon raqamlarini terdi. Uzoq kuttirmasdan javob keldi, gudob ketgan tomondan. Sharoitni tushuntirdi u. "Ha, bo'ldi, jo'ra, sen sekin, sharoitingga qarab bexavotir kelaver. Xo'p, sekin kelaver." "Shunday bo'lib qoldi, jo'ra," dedi Tolib uzrxohlik bilan. "Tushunarli, tushunarli, lekin sen yo'lga chiqgin, xo'pmi?" "Yaxshi, yaxshi, shuni senga aytib qo'yishim kerak deb o'yladim." "Aytganing yaxshi bo'ldi. Mabodo telefoningni o'chirib qo'yganingdami? Xavotir yomon, xavotir yomon." "Ha, boraman, boraman, faqat sal kechroq." "Bo'ldi, bo'ldi, sekin, shoshilmay kelaver." "Ha, aytmoqchi, ana ular keldimi yoki keladigan bo'ldimi quroldoshlar?" "Bittasi keldi, uyda o'tiribdi. Mama Sharif yo'ldaman deb xabarni berib qo'ydi." "Ha, ha, yaxshi, yaxshi. Unga ham tayinlaganman-da, kela kelgunicha xabaringni berib tur deganman-da." "Bo'pti, bo'pti, bo'lmasa sal kechroq bo'lsa ham chiqarman yo'lga." "Ha, ha, kelib qo'yasan, sekin chiqaver. Ehtiyot bo'lib." "Ha, shuni ayt. Borib qolaman." "Nari borsa 3 soat yoki shundan sal ko'proq vaqt. Faqat..." "Nega yana faqat deb gapirib qolding, ha?" "Faqat yo'lda ehtiyot bo'lib kel. Uchib kelishing shart emas. Sekinroq bo'lsa ham kelaver." "Ha, bu gaplarni aytyapsanmi?" dedi Tolib hayron bo'lgan ohangda. "Bizga uchib kelishing emas, kelishingni o'zi davlat, jo'ra." "Ha, yaxshi, yaxshi. Borib qolarman. Bo'pti." Yo'l-yo'lakay olimning aytganlarini esladi. Uchib borishim shart emas deb o'yladi. Ustiga ustak, hozir o'ylanmagan joyda radar degan narsa bor.
Tasavvur qiling, viloyat markazidagi tuman tugab, qirlar boshlanganida atrofga zim-ziyo qorong'u tushib ulgurgandi. Aynan shu qirlar boshlangan joydan yana taxminan 1,5 soatlar chamasi yurish kerak. Demak, olimning qishlog'iga salkam yarim kechasi kirib boradi. Shunday ham bo'ldi. Olimning qirdagi tepadagi uyga qarab rulni burdi. Aynan shu paytda mashinaning shundoqqina oldini bir narsa lip etib kesib o'tdi. To'xtashga ulgurdi. Sinchiklab qaradi Tolib. Mashinaning farasi yorug'ida ko'rindi. Bir jonivor sal narida oldingi oyog'i cho'loq bir bo'ri ortdagi yorug'likka qarab qo'yib, tepalikdan oshib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Bo'ri bo'lsa kerak deb o'yladi Tolib. Ko'p o'tmay manzilga yetdi. Xizmatdosh do'stlar anchagina berilib yayrab o'tirishdi. Ertasiga ertalab olim joy tayinlatgan, tog'dagi ko'lga boradigan bo'lishdi. Quyosh ko'tarilgan pallada yuz qo'lni yuvib olishgach, sekin so'radi Tolib. Menga qara olim, qishloqlaringa bo'ri ham kelib turadimi? Sen qayerdan eshitding? Ha, hozir menga xotin bir narsalarni aytib turdi. Pastdagi yanga kelib ketgan ekan, shundan eshitganini menga aytib beruvdi. Bo'ri bor ekanda. Ha, bunda uchrab qoladi. Lekin bugun kechasi hu pastdagi uy. Ko'ryapsanmi? Shunda biz tomonga qayrilishdagi. Ha, ko'rdim. Norma takani uyi shu. Shu odamni qorasidagi qo'ylarni uchtasini bo'g'izlab, bittasini dumbasini yorib ketibdi. Ha? Shunday qipti, pastdagi yanga shularni aytib ketibdi-da xotinga. Tolib o'zi bilmagan holda beixtiyor aniqlik kiritgandek gapirib yubordi. Shu ya? Cho'loq bo'ri ya? Oldingi bir oyog'ini zo'rg'a ko'tarib yuradigan ozg'in, bir tursang yiqilib ketadigan bo'ri ya? Ko'rganday gapirasan, nima bola? Ko'rdim-da. Kecha kelayotganingdami? Hada. Aytmaysanmi shuni? Nimasini aytasan, o'zi bechora holida tursa bo'ladigandek sudralib oldimni kesib o'tib bir qarabam qo'ygandi. Bu o'rni besharasi bo'lmaydi. Nimasidir bor ularning. Qo'ylar miq etmay qotib turib qoladi. Kuchuk zoti yo'qolib qoladi. Eshitganlaridan hayratga tushdi Tolib. Lekin uning uchun chinakam hayratli narsalar keyinroq bo'ldi. Tepadagi ko'lning atrofida tayyorlangan joyda dam olib, kechasi qishloqqa tushib kelishdi. Ertasiga tongda uf endi qizaradigan palla yo'lga otlandi Tolib. Menga qara Tolib. Hozir tog'ni patiri tayyor bo'ladi, shuni olib ketasan. Bolalarni ham uyg'otmadim, saharlab qaytaman deb. Kecha ular bilan xayr-xo'sh qilganman. Tong saharlab odamni uyg'otgim kelmaydi. Uyqu shirin. Sen bu yog'ini eshit. Hamma gapni endi bilasan. Dedi pichirlab, juda qiziq narsani aytgandek bo'lib olim. Tolib ham jo'rasiga o'xshab pichirladi. Aha, nima gap? Lekin kecha uncha-muncha yayramadinglar. Ana uni ham ko'paytirib yubordilaring lekin. Aytaman degan gapim shu bilan bog'liqda. Olmading ham. Aytdim-ku, keyingi gal ulovsiz kelaman dedim-ku. Qanday kelsang ham endi bo'ldi. Shu bo'yicha ichishni qo'yaman men. Ha? Yo'q-a? Nega bunday bo'lib qoldi? Ha, binoydek bo'lib shifo borgan joyini obod qilsin deb olib turganding-ku, ajab to'g'ri qilib. To'g'risini aytsam, bir tomoni otamning gapi har gal urushadi. Ham uyat, katta qishloq deydi. Ikkinchi tomoni o'g'limdan uyaladigan bo'lib boryapman. Odamlardan ham uyalar ekansan. O'g'lingdan nega uyalar ekansan? Bilasan-ku, mullalikning eng katta o'qishiga kirgan. Hozir unga ham ta'til. Onasi orqali aytibdi. Otamni bu yurishidan uyalayapman, debdi. Otam ham shunday deb urushadi. Hali bolang o'qishni bitirsa,
Qishloqdagi yangi masjidga imom bo'ladi. Boshqa nomzod bunga o'qigan odam yo'q bo'lsa, shunday odamni otasi bunday bo'lib yursang deydi Nuqul otam. Bo'lmasa ichib biron nojo'ya ish qilmasam. Hayronman. Tashlayman shekilli. Ha, yaxshi, xosiyatli ish bo'pti-ku. Ayniqsa buni o'g'lim onasi orqali aytirgani juda yomon ta'sir qildi. Lekin o'g'lingga ham rahmat. Tarbiyasi bamani. Qara, o'zi aytmabdi. Xotinim ham shunday dedi. Men ayta olmayman, lekin odamlarni oldida men uyalaman debdi. Ey, yomon ham ta'sir qildi shu jo'ra. Nim qorong'i bo'lishiga qaramasdan, ayvondan tushib turgan yorug'lik tufayli tolib do'stining ko'zlaridagi chuqur qayg'uni his qildi. Odatda dardini aytayotgan odamning yengillashgani ham bilinadi. U esa dardini aytib yanada qiynalayotgandi. Ich-ichidan shuni tuydi tolib. Bu arada olim aytgan tog'ning patri tayyor bo'ldi. Qaytarkan olimning aytganlarini esladi. Gaplariga qaraganda u o'zgarib boshqa odamga aylanayotgandi. O'zgarish odamga boshqacha hayotning eshiklarini ochadi. Lekin ajabki, o'zgarish azob. Lekin hayot bu. Bir narsa boshqasiga o'z o'rnini bo'shatib turadi. Demakki, azob u istiroblarning ortidan baxtli, saodatli hayot yuz ochadi. O'zgarish istirob, o'zgarish azob. Azobning ortidan esa yengillik keladi. Yo nasib, shunisi rost bo'lsin. Qissadan hissa. Hikoya hayotiyligi bilan qadrli. Undagi voqealar ko'z o'ngingizda davom etadi.